O'zbekiston Konstitutsiyasi bo'yicha referendum 30-aprelda bo'lib o'tadi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi yangi tahrirdagi Konstitutsiya to'g'risidagi qonunni qabul qildi. Qonun umumxalq referendumida ovozga qo'yiladi. Referendum esa 30-aprel, yakshanba kuni bo'lib o'tadi. Xo'sh, referendum o'zi nima? Bevosita demokratiyaning muhim vositasi hisoblangan referendum umumxalq ovoz berish yo'li bilan qonunlar qabul qilish va davlat ahamiyatiga molik eng muhim masalalarni hal qilish shaklidir. Uning saylovdan asosiy farqi, referendum o'tkazilayotganda biron bir lavozimga nomzod yoki nomzodlar ro'yxati uchun ovoz berilmaydi, balki unda muayyan masala, qonun loyihasi, konstitutsiyaga tuzatishlar mamlakat xalqaro maqomiga taalluqli yoki ichki siyosatiga oid biror bir savol qo'yiladi. O'zbekiston Respublikasining referendumi to'g'risidagi qonunga ko'ra, referendum O'zbekiston qonunlarini va boshqa qarorlarni qabul qilish maqsadlarida jamiyat va davlat hayotining eng muhim masalalari yuzasidan fuqarolarning umumxalq ovoz berishidir deya yozib qo'yilgan. Shuningdek, O'zbekistonda referendumlarda qabul qilingan qarorlar oliy yuridik kuchga ega bo'lib, bu qarorlar boshqacha tartib nazarda tutilgan bo'lmasa, faqat referendum yo'li bilan bekor qilinishi yoki o'zgartirilishi mumkin. Bevosita Oliy Majlis Qonunchilik palatasining 10-mart kungi yalpi majlisiga keladigan bo'lsak, unda ishtirok etgan deputatlardan 132 nafari konstitutsiyaning yangi tahriri to'g'risidagi qonunni qo'llab-quvvatladi. 2 deputat betaraf qoldi, 3 deputat esa ovoz bermadi. Yangi tahrirga asosan O'zbekiston konstitutsiyasidagi moddalar soni hozirgi 128 tadan 155 taga, undagi normalar esa 275 tadan 434 taga oshirilyapti. 128 ta moddaning 91 tasiga konseptual o'zgarishlar kiritilmoqda. Umuman olganda konstitutsiya 65%ga o'zgartirilyapti. O'zgarishlar qatoridan prezidentlik muddatini 5 yildan 7 yilgacha uzaytirish, senatorlar sonini 100 nafardan 65 nafarga tushirish, O'zbekistonni ijtimoiy davlat deb e'lon qilish, mahalliy kengashlar va hokimlarning vakolatlarini bir-biridan ajratish kabilar o'rin olgan. Eslatib o'tamiz, konstitutsiyani yangilash jarayonlari 2022 yil may oyidan boshlangan va yangi tahrirdagi konstitutsiya uchun referendum, eslatib o'tamiz, 30-aprelda bo'lib o'tadi.